O'rta Osiyoning qadimiy haykaltaroshligi, Rus va G'arbiy Yevropa rassomlarining shoh asarlari, jilvalanuvchi sharq bezaklari va qadimiy marmar kompozitsiyalar, buyuk avangardchilarning ishlari va yaponlarning ukiyo-e naqshlarining sirli personajlari, bularning bari O'zbekiston Davlat San'at muzeyi to'plamlarining faxri hisoblanadi. Ushbu muzey Toshkent shahrida bundan roppa-rosa 100 yil muqaddam, 1918-yilda tashkil etilgan. O'tgan bir asrlik davr mobaynida ushbu muzey juda ko'p hayratli voqealarni o'z boshidan o'tkazdi. Ular kishilar taqdiri hamda g'aroyib kolleksiyalar taqdiri bilan ham bog'liqdir. Hozirda ularning barchasi haqida batafsil so'zlab beramiz. Muzey kolleksiyasi dastlab Rossiya imperatori Nikolay I'ning nabirasi buyuk knyaz Nikolay Konstantinovich Romanovning to'plamlari asosida shakllantirilgan. O'zining harbiy xizmati davomida o'z jasoratlari uchun Rossiya imperiyasining oliy mukofotlari bilan taqdirlangan harbiy knyaz Romanov doimiy harbiy xizmatda bo'lgan. Knyaz Romanov 19-asrning 80-yillarida to'satdan vazifasidan ozod etilib, Turkistonga jo'natilgan. U bilan birga Toshkentga ushbu shahar markazida 1883-yilda bunyod etilgan knyaz saroyining bezaklari bo'lgan Nikolay Konstantinovichning badiiy kolleksiyasi ham olib kelingan. Muzeyning ushbu marmardan yasalgan turli tuman haykallari Toshkentda saroy yonidagi bog'da o'rnatilgan dastlabki haykallar bo'lgandi. Bu xususiy to'plamdan iborat shaxsiy kolleksiya edi va uning tarkibidan 500 ta eksponat o'rin olgandi. Ular qatorida rus va g'arbiy Yevropa san'ati, suratlar, grafika, shuningdek haykaltaroshlik namunalari, mebel va chinni idishlar bo'lgan. Ushbu kolleksiyani juda noyob deb tavsiflash mumkin. New usulidagi Andrea Belloli tomonidan chizilgan cho'milayotgan ayol katta surati va Konstantin Makovskiyning din targ'ibotchisi kartinasi eramizdan avval 3-asrda noma'lum musavvir tomonidan chizilgan va knyaz tomonidan Yevropa bo'ylab sayohati davomida olib kelingan Venera va Delfin qadimiy haykali knyaz kolleksiyasining durdonalari hisoblanadi. Biroq Romanov kolleksiyasidagi bugungi kunga qadar ham eng mashhur kartina bu sirlar va taxminlarga chulg'angan Iso Masih bilan vidolashuv palatnosidir. 1929-yilda nashr etilgan muzey katalogiga u uyg'onish davrining buyuk italiyalik musavviri Paolo Veronese mo'yqalamiga mansub kartina sifatida kiritilgan. Knyaz kundaliklarida uning Venetsiyaga safarga borganligi va o'sha yerdan Veronese'ning shoh asarini sotib olganligi haqidagi yozuvlar bor. Biroq keyingi yillarda muzey hujjatlarida ushbu surat 16-asrdagi venetsiyalik noma'lum rassom tomonidan chizilgan kartina ekanligi qayd etilgan. Muzey direktori Vasiliy Fayziyevaning fikriga ko'ra, ushbu surat to'g'risidagi barcha ma'lumotlar haqqoniy darajaga yetguniga qadar ilmiy xodimlarning ancha ter to'kishlariga to'g'ri keladi. Haqiqatan ham bundan bir necha yil muqaddam Davlat san'at muzeyi fondlarida saqlanayotgan Veronese'ning ishi bo'yicha shov-shuvlar yuzaga kelgan. Shaxsan mening fikrim shunday. Muzey ishida hozirda texnologiyalar shunchalik rivojlanganki, shubhasiz biz ushbu masala ustida ishlashimiz lozim. Albatta, bunda jahon darajasidagi ekspertlarga murojaat qilinadigan bo'lsa, ular haqiqatan ham ushbu faktni tan olgan bo'lardilar va biz bamayil xotir ushbu faktni jahon jamoatchiligi e'tiboriga havola qilishimiz mumkin bo'ladi. Kolleksioner va san'at xomisi knyaz Nikolay Konstantinovich Romanov 1918-yilda notarius tomonidan tasdiqlangan vasiyatnoma yozgan bo'lib, unda o'zining butun kolleksiyasini Turkiston universitetiga topshirilishini aytib o'tgan. Shuni o'z imzoyim bilan buyuk knyaz Nikolay Konstantinovich Romanov sifatida tasdiqlaymanki, aqli hushim joyida va mustahkam xotiraga ega bo'lgan holda vafot etadigan bo'lsam, quyidagicha qaror qilaman. Toshkent shahridagi menga tegishli bo'lgan saroy muzeyi va undagi mavjud barcha mol-mulkni umrbod saqlash va Turkiston universiteti ixtiyoriga to'liq o'tkazishni vasiyat qilaman. Bu juda puxta o'ylab qabul qilingan tarixiy qaror bo'lgan. Zero knyaz kolleksiyasida jahon san'ati tarixi bilan tanish bo'lgan barchani qoyil qoldiruvchi asarlar mavjud edi. Ular qatoriga Italiya uyg'onish davri musavvirlari asarlaridan boshlab rus klassiklarining suratlarigacha kiradi. Shu bois knyaz Romanovning kolleksiyasi o'tgan asrning 20-yillaridanoq markaziy badiiy muzey maqomiga ega bo'lgan.
O'zbekiston san'at muzeyi rassom sifatida men uchun bizning xalqimiz durdonalari saqlanadigan saroy hisoblanadi. Bu yerda bitta zaldan boshqasiga o'tgan holda umuman boshqa dunyoga tushib qolgandek o'zingizni his qilasiz. Ya'ni go'yoki O'zbekistonda Yevropaga, Rossiyaga, Xitoyga, Hindistonga kirib borgandek his qilasan. Bu go'yoki bitta dunyodan boshqa dunyoga o'tish yo'li bo'lib, sen u bilan tanishayotgandaysan. Mening tasavvurimga ko'ra, umuman u insoniyat uchun ulkan topilmadir. Mana bu meros bebaho ulush. Bu bank, bu ma'naviy, ma'rifiy qadriyatlar to'plamidir. O'tgan asrning 20-yillaridan boshlab muzey to'plami doimiy ravishda yangi asarlar bilan boyib borgan. Bu Moskva va Sankt-Peterburgdagi mashhur yirik muzeylar va davlat muzeyi fondlaridan kelib tushgan asarlar edi. Rossiya muzeylaridan davlat san'at muzeyiga markazlashgan tartibda turli tuman ishlar, suratlar, grafika ishlari va haykallar kelib tushgan. Ular rus va g'arbiy Yevropa san'atiga oid asarlar edi. Biroq shu bilan bir qatorda shubhasiz milliy san'atga qiziqish katta bo'lgan. Shu tariqa Toshkent muzeyiga Buyuk rus va g'arbiy Yevropa musavvirlarining, xususan Van Dyck, Jorj Dov, Vladimir Barvikovskiy va Vasiliy Tropinin, Ilya Repin va Valentin Serov kabi buyuk rassomlarning asarlariga ega bo'ldi. Portretlar bilan bir qatorda muzey ekspozitsiyasida Nikolay G va Grigoriy Misayedovning tarixiy asarlari Ayvazovskiy va Kuinjining peyzajlari o'rin olgan. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi rus avangardining birinchi darajali to'plamiga ega. O'tgan asrning 20-yillaridanoq bu yerda abstraktsionizm asoschisi Vasiliy Kandinskiy va Kazimir Malevichning, shuningdek, Aleksey Yevlenskiy va Aleksandra Eksterning ishlari olib kelingan. Muzey kolleksiyasi shunchalik boy va ahamiyatliki, bitta dasturda barcha buyuk rassomlarning nomlarini aytib o'tish mumkin emas. Muzey kolleksiyasi bir tomondan san'atning yuzaga kelishini kuzatishga imkon yaratsa, boshqa tomondan rassomlarning suratlarini tomosha qilganda, ulardan har birining ichki olamiga kirib borasan va uning san'at tarixidagi o'rnini anglaysan. Shu bilan birga, har bir musavvir bu alohida maktab bo'lib, o'rganishni talab etadi. O'zining noyob badiiy mushohadasi bilan ajralib turadi. Shu sababdan men mazkur muzey kolleksiyasida shubhasiz turli tuman san'atning xazinasi bor va uni o'rganish zarur deb hisoblayman. 20-asrdagi buyuk musavvir Pablo Picasso'ning sopoldan tayyorlangan asarlarining asl nusxasi muzey kolleksiyasining faxri hisoblanadi. Ular muzeyga 1968-yilda Moskvadagi Pushkin nomli Davlat san'at muzeyi fondlaridan sovg'a sifatida topshirilgan. Ilgari ushbu bebaho sopol buyumlar fransuz rassomi Fernan Lejeyga tegishli bo'lgan. Uning o'limidan so'ng Lejeyning butun kolleksiyasi uning vasiyatiga ko'ra Rossiyaga topshirilgan. Hujjatli kadrlarda Picasso'ning sopoldan tayyorlangan shoh asarlarining tug'ilishi lahzalari o'z mujassamini topgan. Biroq Toshkent muzeyi kolleksiyasining barcha rang-barangligiga qaramasdan, uning asosi va betakrorligini O'zbekiston san'ati tashkil etadi. Bunda O'zbekistonning antik davrga taalluqli va o'rta asrdagi san'atiga oid haykallar alohida ahamiyat kasb etadi. Bu eramizga qadar 1-asrga taalluqli Xolchiyondan topilgan mashhur haykallardir. Ushbu barcha noyob haykaltaroshlik kompozitsiyalari o'z vaqtida Kushon imperiyasining saroyini bezagan. Respublika janubidagi Xolchiyon qo'rg'onidagi qazilma ishlari o'tgan asrning 50-yillarida boshlangan. Ushbu haykal Xolchiyonda joylashgan oddiy tepalikning buldozerlar tomonidan buzilishi boshlangan paytda topilgan. O'shanda to'satdan haykalning bo'laklari paydo bo'ldi va baxtimizga buldozerni to'xtatib qolishga muvaffaq bo'ldik. Shuning uchun qadimgi san'at asarlarini arxeologik jihatdan o'rganishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan O'zbekistonning mashhur san'atshunoslik ekspeditsiyasi maxsus tashkil etildi. Bu ekspeditsiyaga akademik Galina Pugachenkova rahbarlik qilgan. Ushbu hayratomuz artefaktlarni yer tagidan olib chiqilgan o'sha hayajonli voqealarni bizdan deyarli 70 yil ajratib turibdi.
Shu tariqa ilk bor O'zbekistonlik arxeologlar qadimgi Baktriya tamaddunining yorqin obrazlarini olishga muvaffaq bo'lganlar. Qazilma ishlari tufayli ilk bor yuqori tamaddun va madaniyatning izlarini topishga muvaffaq bo'ldik. Va turli an'analarning sintezi natijasida paydo bo'lgan ushbu zo'r san'atni o'zingiz ko'rib turibsiz. Farg'ona vodiysining Quva shahridagi Buddha ibodatxonasidagi haykallar qadimgi paytlardan boshlab O'zbekiston tuprog'ida jamlangan madaniyatlar konglomeratidan dalolat beradi. Ushbu haykallar 7-asrga taalluqli bo'lib, Buddha va dahshatga soluvchi ma'buda Mara Buddha dini himoyachilarining qiyofalaridir. Bu Quvadagi 7-asrga oid Buddha ibodatxonasi bo'lib, san'atning noyob yo'nalishi bilan ajralib turadi. Ushbu ibodatxona buddizmning bitta maxsus yo'nalishi vakillari tomonidan bunyod etilgan. Va bu Vajrayana maktabidir. Aniqrog'i unda Hinduizmning kuchli ta'siri mavjud bo'lgan. Shu bois obrazlarda biz qandaydir haykallarning boshlarida mana bunday bosh suyaklarni ko'ramiz. Ha, ushbu obrazlar juda iblisona tarzda namoyon bo'ladi. Bu ushbu hinduizmning hinduistik ikonografiyaning ta'siridir. Buxoro hokimlari bo'lmuş, Buxor hududlarining shahardan tashqaridagi saroylardagi varaqshaning devorga ishlangan yozuvlari O'zbekistonning o'rta asrdagi san'atining yana bir shoh asari hisoblanadi. Buxoro tabiati So'xning bir qismi hisoblanadi. O'rta asrlarning boshlarida Buyuk ipak yo'li bo'ylab ipak savdosi juda rivojlangan va So'xdiylar bundan yaxshi foydalanishgan. Ular ushbu savdoda sharq va g'arb o'rtasida vositachilik qilganlar va bu daromadning yuqori darajada bo'lishiga olib kelgan desak ham bo'ladi. Ya'ni O'rta Osiyo doimo karvonlar orqali savdoda hamisha yetakchi bo'lgan va odamlar o'z uylarini hashamatli bezash imkoniga ega bo'lganlar. Varaqsha saroyining qizil zalidagi ov ko'rinishlari monumental kompozitsiyaning asli nafaqat Toshkent muzeyida saqlanadi, balki noyob naqshinkor bezakning katta qismi Ermitaj zallari ekspozitsiyasiga qo'yilgan. O'tgan asrning 30-yillarining ikkinchi yarmidan boshlab muzey xalq amaliy san'at asarlarini to'plashni boshladi. O'zbekiston noyob tarixiy madaniy merosga ega bo'lgan va an'anaviy badiiy hunarlar uning muhim tarkibiy qismi bo'lgan va shubhasiz 30-yillarda hali saqlanib qolgan an'anaviy madaniyatga qiziqish katta edi. O'sha paytlarda ham katta ustalar faoliyat yuritgan va ularning ishlari muzey tomonidan tashkil etilgan etnografik ekspeditsiyalar orqali muzeyga keltirilgan. Bu shubhasiz kolleksiyaning hunarmandchilik bo'limi yanada to'lishiga xizmat qilgan. Ta'kidlash joiz, muzeyda ikkinchi davr boshlandi. Bu 60-yillarga qadar ulkan ekspeditsiya ishlari olib borilgan va ta'kidlash joizki, ushbu muzeyda ishlagan o'sha paytdagi rahbarlar, ilmiy xodimlar O'zbekistonda san'at va madaniyatning rivojiga o'zlarining katta hissalarini qo'shganlar. O'zbekistonning turli hududlariga uyushtirilgan turli tuman ko'p sonli ekspozitsiyalar xalq san'atining noyob kolleksiyalarini jamlashga imkon yaratdi. O'zbek xalqida mavjud bo'lgan barcha qimmatbaho narsalarni ehtiyotkorlik bilan to'pladik. Men sharq an'analariga oid juda ko'plab kolleksiyalar bo'lgan sharq va g'arb mamlakatlariga borgan bo'lsam-da, jahonning hech qaysi mamlakatida uchratmadim. Bizning hududimizga oid kashtachilik, atlas, beqasamlar va adraslar, gilamlar, do'ppilarni betakrorligi kishini shodlantiradi. Shu bois mening fikrimcha, bizda eng qimmatli namunalar saqlanmoqda. Yog'ochga chiroyli o'yma naqsh berish Toshkent, Qo'qon va Xiva maktablari ustalari tomonidan tayyorlangan eshiklarga zeb berib turibdi. Miskga o'yma naqsh tushirilgan qumg'onlar, oftobalar va
dasturlar maishiy hayotda keng qo'llanilgan ushbu buyumlarni haqiqiy san'at asarlariga aylantirgan. Ularning eng qadimiylari 18-asrga oiddir. Ko'p asrlik an'analarni o'zida aks ettirgan ushbu buyumlar shakllariga ko'ra juda go'zaldir. Ekspozitsiyadan o'rin olgan an'anaviy so'zanalar 19-asrga taalluqli. O'zbek kashtalari xalq urf-odatlari va marosimlariga qat'iy mos tarzda tikilgan. Ularda ushbu kashtalarni tikkan qo'li gul tikuvchilarning bizni o'rab turgan dunyoni tasavvurlari o'z aksini topgan. Naqshlarning ramziyligi ayollar yo'nalishi bo'yicha avloddan avlodga o'tib kelgan. Kashta turlarining rang-barangligi o'z maishiy hayotining yorqin va chiroyli aks etishiga kishilarning intilishini ifoda qilgan. Muzey kolleksiyalaridan qo'l kashtalarining 2000 dan ortiq namunalari o'rin olgan. Zardoz buyumlar to'plami ham muzeyning noyob to'plamlaridan yana biri hisoblanadi. Bu ajoyib erkaklar tonlari va ayollar xalatlari zardozi va zamindozi hisoblanadi. Naqshinkor suratlarga egalari esa zardozi va guldozi namunalaridir. 19-asrdan boshlab zardozlik san'ati faqat Buxoroda gullab-yashnagan. Masalan, Muzaffarxonning 1860-yildan 1885-yilga qadar hukmronligi davrida saroy qoshida zardozlik ustaxonalari tashkil etilgan bo'lib, bu yerda baxmal va ipakka oltin iplar bilan turli naqshlarni faqat erkaklar tushirganlar. Ularni zardozlar deb atashgan. Zardozi choponlar uchun matolar Eron va Turkiya, Hindiston va Suriya va hatto Fransiyadan olib kelingan. Ipak va yarim ipakdan tayyorlangan matolar xalq san'atining buyuk namunalari hisoblanib, ularning kelib chiqishi haqida afsonalar to'qilgan. G'ira-shira yoyilib, chaplashib ketgan tasvirni osmonda suzib yurgan bulutlarga va an'anaviy zargarlik buyumlari obrazlariga taqqoslaganlar. O'zbek matolari Yaqin Sharqda va Yevropada katta muvaffaqiyatga ega bo'lgan. Muzeyning zargarlik san'ati kolleksiyasidan 19-asrning oxiri, 20-asrning boshlarida yaratilgan ajoyib buyumlar o'rin olgan. Juda ko'rimli toshlar bilan boy bezak berilgan ko'krakka taqiladigan shokila sirg'a va tumorlar Xorazm maktabiga mansub. Bejirim, emal bilan qoplangan, nozgardonlar va zebagardonlar qimmatbaho va yarim qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan bo'lib, ular Buxoroda va Toshkentda tayyorlangan. Shubhasiz ularning badiiy tasviri va qiymati juda ulkan. Biroq ularni tayyorlashda ijtimoiy tabaqalanish ham mavjud bo'lgan. Oltin va oltin suvi yuritilgan buyumlar faqat asl zodalarga mo'ljallangan. O'rta tabaqa vakillari esa ko'pincha rangli oynalar o'rnatilgan kumush bezaklarni taqqanlar. Mis va bronzadan yasalgan buyumlar kambag'allarga mo'ljallangan. O'zbek zargarlari quyish va toblash, o'yma va yozma naqsh berish texnikasini bir xil tarzda o'zlashtirganlar. Muzeyning eng ko'p sonli to'plamlaridan biri sifatida o'zbek suratlari kolleksiyasini ta'kidlash mumkin. U to'liq darajada amaliy jihatdan bir asrdan oshmagan milliy maktabning shakllanishi va rivojlanishini noyob va murakkab yo'lini aks ettiradi. Muzeydagi o'zbek rassomchilik san'ati 20-asr boshlaridagi avangard va impressionistik ishlardan boshlab, realistik yo'nalishlarni o'z ichiga qamrab olgan. Bu yerda albatta yangi avlod rassomlarining asarlari ham bor. 19-asrning oxirlaridayoq
Rossiya imperator arxeologik komissiyasining buyurtmasi bo'yicha Turkistonda me'moriy peyzajlar ustasi Richard Zommer bir necha marta faoliyat ko'rsatgan. Uning Samarqand bozori polotnosi 1897-yilda chizilgan. Ushbu surat hujjatli tarzdagi aniqlik bilan jazirama kun, bozordagi g'imir-g'imir, afsonaviy Bibi xonim masjidi ro'parasidagi maydonga qator terilgan savdo rastalarini aks ettirgan. Bu muzeyda 1927-yildan buyon saqlanayotgan o'zbek mavzusiga oid dastlabki kartinalardan biri hisoblanadi. Tasviriy san'at milliy maktabining shakllanishi 20-30 yillarga taalluqli bo'lib, bu ishga Rossiyadan O'zbekistonga kelgan musavvirlar katta hissa qo'shganlar. O'zbekiston ular uchun ikkinchi vatan bo'lib qoldi va shubhasiz ular milliy maktabning shakllanishiga imkon yaratdilar. Bu yerda Nikolayev, Qaraxan, Tansiqboyevning ilk ijodi Kashina va hokazolardan iborat yaxshi o'zbek avangardi o'rin olgan. Shuningdek biror marta ham ko'rsatilmagan shunday zo'r suratlarimiz, grafikamiz ham bor. Chizish uslubi darhol bilib olinadigan rassom Aleksandr Volkovning ishlari ham O'zbek milliy san'ati oltin fondiga kiritilgan. Farg'onada tug'ilib o'sgan Turkiston avangardining yorqin vakili hisoblanmish Volkov bu yerda nafaqat yuzlab suratlarni ishlagan, balki o'z maktabini ham yaratgan. Uning ishlarida men o'sha davrni ko'raman. U mehnatni sharafladi va o'z davriga ishondi. O'zining barcha qahramonlarini musiqa harakatlari orqali ifodaladi. Uning asarlarida nog'ora, karnay surnay sadolarini tuyish mumkin. O'ziga xos ohang mavjud. Bir so'z bilan aytganda, ular o'ziga xos musavvirlar edi. Ha, bu noyob shaxslar avlodi edi. Aleksandr Nikolayev, usto mo'min ulardan biri bo'lgan. U millati bo'yicha rus bo'lgan, biroq O'zbekistonda islom dinini qabul qilgan. Formalizm uslubining yetakchisi hisoblanmish Kazimir Malevichning shogirdi sifatida u O'zbekistonning ko'p asrlik madaniyatini batafsil o'rgangan holda o'zining uslubini uzoq vaqt izladi va bu nafaqat sharq qadriyatlariga hurmat bilan yondoshish edi, balki o'z haqiqatiga erishish borasidagi yo'l edi va musulmon sharqiga o'z muhabbati orqali daho usta mo'minni tavsiflash mumkin. Bu muzeyda usta mo'minning jahon klassikasining shoh asarlariga tenglashtiriladigan 30 ga yaqin suratlari saqlanmoqda. 20-chi asrning mashhur rassomi Pavel Binkov ijodiga mansub o'nlab mashhur monumental impressionistik polotnolar muzey ekspozitsiyasining ziynati hisoblanadi. 1928-yilda tajribali musavvir darajasiga yetgani holda u ilk bor O'zbekistonga tashrif buyuradi. Dastlab Binkov Buxoro va Xivada bo'ladi, so'ng Samarqandga keladi va endi o'zining butun hayotini ushbu shahar bilan bog'laydi. U o'z asarlarida ulug'vor yodgorliklar va kichik hamda shinam hovlilarni tasvirlaydi. Sharq ayollarining ham qiyofalarini katta mahorat bilan ishlaydi. Masalan, tatar ayol portreti rassom tomonidan uning O'zbekistonga tashrifiga qadar ishlangandi. Biroq u ushbu portretdan umrining oxiriga qadar ajralmadi. Xo'sh, uni bunday qilishga nima undadi? Biroq ushbu savolga u javob qoldirmadi. Qo'lda dutor tutgan qiz qiyofasi musavvir shoh asarlarining so'nggilaridan biri hisoblanadi. Ko'rinishdan mo'yqalam ustasi ajoyib ranglarning boyligidan huzurlanadi. Hayotga quvnoqlik bilan boquvchi ushbu kartinaning og'ir xastalikka chalingan rassom tomonidan o'limidan 2 yil muqaddam chizilganini tasavvur qilish qiyin. Pedagogika faoliyati Pavel Binkov hayotining ajralmas qismi bo'lgan. U bu ishga o'z umrining salkam 40 yilini bag'ishlagan. Muxtasar qilib aytganda, bizning hamrohlarimiz ham O'zbekiston Badiiy akademiyasining akademiklari Javlon Umarbekov va Bahodir Jaloloflar ham Binkov maktabini o'taganlar. O'zlari uchun sharqni kashf etgan buyuk rassomlarning kattagina avlodi sharqni his qilish tuyg'ularini o'z davrlarining ijodiy izlanishlari bilan umumlashtirishga muvaffaq bo'ldilar. Va buning natijasida muzeyning kolleksiyasi ajoyib asarlar bilan boyidi. Monumental asarlarning buyuk ustasi Chingiz Ahmarov ham O'zbekiston rassomlarining birinchi avlodiga kiradi.
O'zbekiston davlat san'at muzeyidagi uning asarlari sharq go'zallarining ideal va uyg'unlikdagi obrazlari turkumidir. Ular go'yo bizning davrimizga ming bir kecha ertaklari, Amir Xusrav Dehlavi va Hofiz Sheroziy poemalari varaqlaridan tushib kelgandek. Musiqa chalayotgan, o'ynayotgan qomatraso go'zallarning tasvirini yaratgan. Uning deyarli har bir palatnosi sharq badiiy madaniyati klassikasi nafasi bilan sug'orilgandek. U uzoq samarali hayot kechirib, yuzlab betakror go'zallar qiyofalarini yaratgan bo'lsa-da, biroq faqat bitta ayol Shamsroy Hasanovani sevgan. Iqtidorli rang tasvir ustasi bo'lmish Shamsroy Hasanova dastlabki o'zbek rassom ayoli va ushbu muzeyning direktori bo'lgandi. Uning ijodi tuzalmas kasallik bois fojiali ravishda to'xtab qolgandi. U yosh chog'ida 39 yoshda vafot etgan. Biroq buyuk o'zbek shoirlari Uvaysi, Zebi Niso begimning portretlar galereyasi ulkan rassomning lirik e'tirofi hisoblanadi. O'zbekiston tasviriy san'atining yangi bosqichi Rahim Ahmedovning ham nomi bilan bog'liq. Buyuk portret ustasi sifatida u darhol o'zbek rassomlik san'atining klassik asarlari qatoridan o'rin olgan suratlarni ishlagan. Onalik tongi nomli katta kompozitsiyada kishi tog' qishlog'ining ertalabki salqinligi va havoning tozaligini, sukunat va tinchlikni deyarli jismonan his qilish mumkin. Ushbu asar o'tgan asrning 60-yillarida yaratilgan salmoqli suratlardan biri hisoblanadi. Ural Tansqboyevning ijodi haqida ham to'xtalmasdan iloj yo'q. Yoshligida Turkiston avangardining yorqin vakili bo'lgani holda, u yoshi ulug' paytlarida kishini hayratda qoldiradigan epik peyzajlarni chizgan. Hozirda san'atning yanada erkinlashib borish jarayoni ketmoqda va bunda aytaylik, yangicha yo'nalishda sharq va g'arb uyg'unlashayotgan 20-yillardagi avangard san'atiga murojaat qilish ketayotgan bir paytda badiiy an'analarni tushunish boshqacha kechadi. Shubhasiz, bu ham tasviriy san'atni boyitadi. Javlon Umarbekov ijodi O'zbekiston rassomchilik san'atining alohida qismi hisoblanadi. O'zining dastlabki ishlaridan boshlab u tamaddun tarixiga o'ta qiziqqan qobiliyatli rassom sifatida o'zini namoyon qiladi. Rossiya va Yevropa, AQSh va Yaqin Sharq mamlakatlarida namoyish etilgan yuzlab ishlari unga buyuk musavvir sifatidagi shon-shuhrat va e'tirofni keltirdi. Uning Dono odam deb nomlangan katta palatnosi bu sharq va g'arb madaniyatlarining rivojlanishi va o'zaro bog'liqligi bo'yicha falsafiy mushohadadir. Ushbu muzey orqali ko'p narsalarni tushunib yetganman. Sevimli rassomlar oldiga bu yerga tez-tez kelib turardim. Ko'plab yillar o'tgandan keyin mening o'zim ushbu jamoaning a'zosiga aylandim. Suratlarimni ham O'zbekiston tasviriy san'atining eksponatlari sifatida osib qo'yishgan. Bilasizmi, Javlon Umarbekov bizning 20-asr oxirlarida va 21-asrda ijod qilgan va qilayotgan buyuk ustalarimizdan biridir. U rang tasvir va rasm chizishning juda mahoratli ustasidir. Bahodir Jalolov ham o'zbek rassomchiligining tirik klassikiga aylandi. Muzey kolleksiyasidagi ushbu rassomning ishlari majoziy va boshqa uslublarda yaratilgan. O'zbekiston davlat san'at muzeyi Markaziy Osiyo mintaqasidagi eng yetakchi va yirik muzeylardan biri hisoblanadi. Mening fikrimcha, ushbu muzey kolleksiyasining qiymati nafaqat eksponatlar soni bilan, balki avvalambor ushbu kolleksiyadagi mavjud asarlarning ahamiyati bilan ham belgilanadi. Bugungi kunda muzeyda 100 mingdan ortiq eksponatlar mavjud bo'lib, O'zbekiston xalq amaliy san'ati, O'zbekiston rassomchilik, rus va g'arbiy Yevropa san'ati hamda xorijiy sharq bo'limi kabi 4 bo'lim o'z faoliyatini olib bormoqda. Biz muzeydagi ushbu eksponatlar o'zimizning shoh asarlarimiz bilan faxrlanamiz.
Jahondagi san'at asarlarini nafaqat to'playdigan, balki saqlaydigan va chuqur o'rganadigan ko'plab muzeylar akademik muzeylar deb hisoblanadi. Toshkentdagi O'zbekiston Davlat San'at muzeyining rang-barang kolleksiyalari bilan tanishgan holda biz ham bemalol ushbu iborani qo'llashimiz mumkin. Zero bu yerdagi ekspozitsiyalarda muzey fondlarida saqlanayotgan umumiy kolleksiyaning atigi 3% namoyishga qo'yilgan va ushbu qolgan eksponatlarni ham o'rganish joiz. E'tiboringiz uchun rahmat.